Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar institutining Buxoro filiali ma'ruzachi, qishloq va suv xo'jaligini energiya ta'minoti kafedrasi katta o'qituvchisi Nuruf Hamid Ibrahimovich. Stansiya va podstansiyalarning elektr qismi fanidan ma'ruzaga e'tiboringizni berishingizni so'rayman. Mavzu: yuqori va past kuchlanishli kommutatsion apparatlar. Mavzumuzning rejasiga ko'ra, birinchi, yuqori kuchlanishli kommutatsion apparatlar, ikkinchi, past kuchlanishli kommutatsion apparatlar, uchinchi, mavzuni o'tishda foydalanadigan interfaol ta'lim metodlari, bliss o'yin usuli metodlari. Kuchlanishi 1000 volt va undan yuqori bo'lgan kuchlanishlar, bunday kuchlanishlar yuqori kuchlanishlar hisoblanadi. Elektr uskunalarda qisqa vaqt ichida kuchlanishni oshib ketishiga yuqori kuchlanishlar deb aytiladi. Kuchlanishi 1000 voltdan yuqori bo'lgan qurilmalarda ko'proq 6 va 10 kilovoltli havo elektr uzatish yo'llari, kabel elektr uzatish yo'llari va podstansiyalarda ishlatiladigan kuchlanishlar tushuniladi. Hozirgi kunda qishloq va suv xo'jaligi va sanoat korxonalarida elektr iste'molchilarini elektr energiya bilan ta'minlab turish uchun yuqori kuchlanishli kuch transformatorlari xizmat qilib kelmoqda. Bunday kuch transformatorlari mana bu quyidagi rasmimizda ko'rsatilgan. Bu rasmda yuqori kuchlanishli kuch moyli kuch transformatori ko'rsatilgan. Bizlar bilamizki, fizikadan, elektrotexnikadan transformatorni, ya'ni transformatorlar kuchlanishni o'zgartirib, kamaytirib hamda kuchaytirib berish uchun xizmat qiladi. Elektromagnit induksiya qonuniga asoslanib ishlovchi elektrostatik apparatlar, bular transformatorlar deyiladi. Transformatorlar moy to'ldirilgan transformator hamda buning komplekt ko'rinishdagi ko'rinishi ko'rsatilgan. Komplekt transformatorni podstansiya. Bu chizmada, keyingi chizmamizda shu kuch transformatorlarni havo elektr uzatish yo'llari orqali tarmoqqa ulanishi va ajratgich ko'rsatilgan, tarmoqqa ulanishi va ajratgichlar ko'rsatilgan. Tarmoqdagi kuchlanish 6-10 kilovolt hamda transformatorga 6-10 kilovolt kuchlanish qabul qilib 0.4 kilovolt qilib transformator kamaytirib beradi. Mana bu rasmda komplekt transformator podstansiyaning 0.4 qismi pasaytiruvchi qismi ko'rsatilgan. Bunday yuqori kuchlanishli podstansiyalarni ishga tushirish va o'chirishda quyidagi yuqori kuchlanishli kommutatsion apparatlar ishlatiladi va transformator podstansiyasining bir chizimli elektr sxemasi ko'rsatilgan. Bir chizimli sxema deganda nimani tushunamiz? Rasmdan ko'rinyaptiki, havo liniyasi orqali 6-10 kilovolt kuchlanish, 10 kilovolt kuchlanishga ulanib, 10 kilovolt kuchlanishdan ajratgichdan keyin eruvchan saqlagichlarga, predahranitel peka tipli. Predahranitel peka tipdan keyin moyli transformator, kuch transformatoriga, kuch transformatordan keyin past kuchlanishli taqsimlash uskunalarga, past kuchlanishli taqsimlash uskunasida S1 ko'rsatilgan glavni rubilnik, glavni rubilnikdan keyin PN tipli predahranitel'dan keyin tok transformator, ölçek transformatorlarga, ölçek transformatorlardan keyin 0.4 hamda 220 voltli pas kuchlanishi taqsimlash uskunalarga elektr energiyaning uzatilish sxemalari ko'rsatilyapti. Bunda yuqorida ventilni razryadnik chaqmoq energiyasidan himoyalash qilish uchun xizmat qiladi. PK, demak, eruvchan saqlagich transformatordan himoya qilish uchun, hamda tok transformatorlar, o'lchash transformatorlari, ya'ni hisoblagichlar uchun
ölçenetken kıymatını 5 amperge kamaytırıp veriş üçün hizmet kılıcı tok transformatörlerinin schemaları hamda bir çizgili schemada kursatılgan. Bunda ajratgich razidimetr. Yani bu yukarı kuşlanışlı elektr tarmaklarda kullanıladigan, közge körünadigan, uzuş hosil kalışı yukarı kuşlanışlı elektr tarmaklarda tokli zancirlarını uzuş uchun xizmat qiladi. Mana bu rasmdan ko'rinayaptiki, bunda ramani ustida 6 ta izolyator, 1 2 3 4 5 6 ta izolyator. Izolyatorning usti qismida ajratuvchi pichoqlari ko'rsatilgan. Pichoqlar ko'rsatilgan. Keyingi rasmimizda moyli o'chirgichlar. Moyli o'chirgichlar bular avvalo yoyni o'chirish usuli bilan keyin kuşlanish bilan farq qiladigan yuqori kuşlanishli o'chirgichlar, ya'ni 1000 voltdan katta kuşlanishli va 10000 voltdan past kuşlanishli o'chirgichlar hisoblanadi. Moyli o'chirgichlar bular gaz generator, ya'ni gaz ishlab chiqish uchun xizmat qiladi. Qutblar ajratgan paytda yoy paydo bo'lishi natijasida harorati oshadi. Moy kuyib gaz suyuqlik aralashması paydo bo'ladi da, mana shu aralashma yoyni o'chirib, tez söndürüş uchun xizmat qiladi. Mana bunda moy o'chirgichning sxemasi ko'rsatilgan. Bunda bachoqlar 1-chi, 2-chi, 3-chi bachoqlar. Bu bachoqning ichida moy solingan. Moyning xizmati bu katta temperaturada, demak, yoyni söndürüş uchun, o'chirish uchun xizmat qiladi. Bundan tashqari yuqori kuchlanishli kommutatsion apparatlarda apparatlarning ishga tushirishda havo liniyasida ishlatiladigan izolyatorlar ko'rsatilgan. Bu izolyatorlar past kuchlanishli izolyatorlar, yuqori kuchlanishli izolyatorlar va yordamchi izolyatorlar ko'rsatilgan. Izolyatorlarning vazifasi, biz bilamizki, metal tayanch hamda tok o'tkazuvchi qismlar uchun izolyatsiya vazifasini bajarish uchun xizmat qiladi. Bundan tashqari, iste'molchilarga elektr energiyani yetkazib berish uchun uzoq muddatda xizmat qiluvchi ochiq o'tkazgich AS hamda A tipli o'tkazgichlar xizmat qilib kelyapti. AS degani alyuminiy stalnoy, A degani stalsiz alyuminiy. Bular 35 mm kvadratdan boshlab to 240 mm kvadratgacha, hamda o'lchami 35 mm kvadratdan to 10 mm kvadratgacha bo'lib, elektr iste'molchilarini elektr energiya yetkazib berish uchun havo liniyasi o'tkazgich sifatida xizmat qilib kelmoqda. Bundan keyin iste'molchilarni sanoat korxonalari, qishloq va suv xo'jaligi korxonalarida iste'molchilarni elektr energiya bilan yetkazib berish uchun moy shimdirilgan yuqori kuchlanishli kabellar ham hozirgi kunda ishlatilib kelmoqda. Mana bu rasmda moy shimdirilgan ASB, ASHU, ABLU, ABLGU tipli yuqori kuchlanishli kabellar ko'rsatilyapti. Mana kabellardan bron izolyatsiya hamda moy shimdirilgan qog'ozlar ko'rsatilgan, hamda o'tkazgichning ko'ndalang kesim yuzasi uch tolasi ham ko'rinib turibdi. Hamda ikkinchi rasmimizda ularni ekspluatatsiya jarayonida mufta qilish usullari ko'rsatilgan. Mavzumizning ikkinchi rejasiga asosan past kuchlanishli kommutatsion apparatlarda bunda past kuchlanishli magnitni ishga tushirgichlar, magnitopuskatel va kontaktorlar ko'rsatilgan. Bizlar bilamizki, puskatellar, magnitopuskatellar asinxron dvigatellarni ishga tushirish, rostlash va ishga tushirish uchun xizmat qiladi. Bunday puskatellarning rasmi mana rasmda ko'rinib turibdi. Ko'rinishi yuqoridan ulanish hamda pastdan chiqish sxemalari ko'rsatilgan. Ikkinchi sxemamizda kontaktorlar. Kontaktorlar ham xuddi magnitopuskatel qanday ishlashi bir xil ishlash turiga ega. Bular asinxron dvigatellar, demak, buning asinxron dvigatellarining quvvati 250 100 kilovatdan yuqori bo'lgan dvigatellarda asinxron dvigatelni rostlash, o'chirish
uchun hamda himoya vositasi uchun xizmat qiladi. Va PN, PK tipli eruvchan saqlagichlar ko'rsatilgan. Bular himoya vositasidagi tipdagi saqlagichlar. Past kuchlanishli va yuqori kuchlanishli kuchlanishlarda kommutatsion apparatlarini himoya qilish uchun mana bu PN tipidagi predohranitel nasipnoy 630 amper, 400 amper, 250 amper va undan kichik amperli saqlagichlar, eruvchan saqlagichlar ko'rsatilgan. Hamda yuqori kuchlanishda transformatorlarni himoya qilish uchun PK tipli predohranitel kvarts va PK tipli himoyalash vositalari ko'rsatilgan. Bularni demak konstruksiyasi ham ko'rsatilgan, o'rnatilish gubka, derjatellari ham ko'rsatilgan. Bundan tashqari iste'molchilarni elektr energiyadan tarmoqqa ulash hamda uzish uchun avtomatik o'chirgich va rubilniklar ko'rsatilgan. Avtomatik o'chirgich mana bu rasmda ko'rib turganingizdek avtomatik o'chirgich rasmi ko'rsatilgan. Bunda himoya vositasi, teplo himoyaviy qizishga temperaturasini himoya qiluvchi vositalari ichiga rasmda ko'rsatilgan, ulanish sxemalari ko'rsatilgan. Ikkinchi rubilnik, ya'ni bo'sh taqsimlash uskunasidan o'chirib yoqish uchun, sistema shinani o'chirib yoqish uchun rubilnik ko'rsatilgan. Mavzumizning 3-chi rejamizning 3-chi savoliga to'xtaladigan bo'lsak, bu interfaol ta'lim metodlari bo'ladi, ya'ni bilis o'yin usuli. Ma'ruza yoki amaliy mashg'ulotlarni oxirida o'tilgan mavzuni mustahkamlash uchun innovatsion pedagogik texnologiyalarning bilis usulidan foydalanish mumkin. Bilis o'yin usuli metodi harakatlar ketma-ketligini to'g'ri tashkil etishga, mantiqiy fikrlashga, o'rganayotgan predmet asosida ko'p xilma-xil fikrlardan ma'lumotlarni kerakligini tanlab olishni o'rgatishga qaratilgan. Misol uchun o'tilgan mavzu bo'yicha yuqori va past kuchlanishli kommutatsion apparatlarni harakatlar ketma-ketligi bo'yicha to'g'ri o'rniga qo'yish va to'g'ri tanlashda ta'lim oluvchi talabalarning harakatlar ketma-ketligini to'g'ri tashkil etishga qaratilgandir. Endi bunda misol qilib mavzuni oxirida talabalar shu ketma-ketligi bo'yicha, harakat ketma-ketligi bo'yicha har qaysi savollarga to'g'ri javoblarni o'rniga qo'yish uchun tushunarli bo'lish uchun bu o'yin metoddan foydalansa talabga javob beradi. Bu bilis o'yin metodining jadvali quyidagi jadvalda ko'rsatilgan. Bunda guruhlar bahosi, guruhlar xatosi, to'g'ri javob, yakka xato, yakka baho va harakatlar mazmuni shu talabalar o'zlari shu mavzudan kelib chiqib o'zlari uchun o'zlari baho beradilar shu jadvalga qarab. Shu jadvalda harakatlar ketma-ketligini to'ldirib va shu jadval orqali o'zlari xulosa qilib chiqaradilar. Xulosa qilib shuni aytamizki, bugungi kunda ta'lim jarayonida qo'llab ko'rilib yaxshi samara berayotgan ilg'or tajribalardan biri modulli o'qitish hisoblanadi. Modulli o'qitish bu o'qitishning istiqbol tizimlaridan biri hisoblanadi. Ta'lim oluvchilarning bilim imkoniyatlarini va ijodiy qobiliyatlarini rivojlantirishga moslashgandir. Modulli texnologiya asoslangan ta'lim, an'anaviy ta'lim o'qitish usullari va vositalari uni tashkil etish natijalari bilan sezilarli farq qilishini an'anaviy texnologiyasiga asoslangan modulli texnologiyaga asoslangan o'qitishda fikrlash va amaliy faoliyat orqali tahsil olishda faol ishtirok etishni rag'batlantirish, ma'lumotni eslab qolish, bilim va ko'nikmalarni namoyish etish, mazmunini tushunish va hayotga bog'lash va amalga oshirishga qaratilgandir. Sinov savollari. Birinchi, moyli o'chirgichlarning turkumlari va rusumlari, tiplari. Ikkinchi, elektromagnit o'chirgichlar. Uchinchi, ajratgichlarning vazifalari. To'rtinchi, saqlagichlar va ularning vazifalari. Foydalangan adabiyotlar. 3-ta adabiyotlardan foydalangan adabiyotlar ko'rinib turibdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.